Samarqandda dahshatli yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Unda bir kishi halok bo'lgan. Bu haqida Zamon informatsion dasturida xabar berildi. Yo'l transport hodisasi joriy yilning 18-dekabr kuni Samarqand viloyati Urgut tumanida sodir bo'lgan. Katta tezlikda harakatlanib kelayotgan Damas avtomobili qizil chiroqda to'xtamay Lada avtomobiliga kelib urilgan. Oqibatda Lada haydovchisi kuchli zarba ta'sirida tashqariga otilib ketgan. Lada haydovchisi va Damas avtomobilining ikkita yo'lovchisi tuman shifoxonasiga yotqizilgan. Lekin olgan og'ir tan jarohati oqibatida Lada haydovchisi hayotdan ko'z yumgan. Hozirda holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.